Assalomu alaykum. Bugungi mavzu. Kam bo'lsa-da uchrab turgan. Eski zamonda katta buvilarimiz aytardiki, bizga dumba berib qo'yardi, dumba yegan bo'lsa, yaxshi tez katta bo'ladi, baqbaq bo'ladi. Bu qanchalik to'g'ri va bugungi holatda buni asoratlar qanaqa uchramoqda? Pediatr shifokorimiz Shamsiddin Qahramon shunga aytdiki, "Aka, mana shuni eting." O'zingiz eting mana. Qanday holat uchrabdingiz mana praktikangizda? Ularda o'zi juda ko'p aygan bunday holatlar, ya'ni buvilarimiz, ota-onalar bolalarga yog'li ovqatlar, yog'li qo'y go'shti, dumbali ovqatlarni iste'mol berib qo'yishyapti. Bu 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda oshqozon ichagida hali to'liq rivojlanmagan, o't qoplari, o't suyuqliklari yaxshi chiqmaydi, to'liq hali rivojlanmagan bo'ladi. Shuning hisobiga qusish, ich ketish, kasalliklar qo'shilib ketishi har xil juda ko'p uchramoqda. Men tavsiyam bunday yog'li ovqatlar, qo'y go'shtli ovqatlar, dumbali ovqatlarni 1 yosh, 1 yosh, 1 yarim yosh, ya'ni 2 yoshgacha berishmasini tavsiya qilardim. Ya'ni har bir bolada individual. Individual. Yog'li narsaga shoshmaydi yosh bolada. Endi shakllanib kelayotgan organizmda kasallik, ya'ni kasalliklar boylik. Bular tug'ilishi vujudga kelishi. Sog'lig'ingiz salomat bo'lingda, yaxshilik qo'shib qo'ying.